Var. Ket. Chala-bala oxiri atirchib ketamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Sharabara hozir trendda. Sizlar uchun zo'r zo'r скидка qilib beramiz. Demak, sizni obunachilaringiz uchun 5 tali набор imiz Lux Coupe Dubaydagi 80 mingdan 400 ming so'm so'rang, aka. Ketaveraymi? So'rang. 400 mingga 100 ming bor ekan. Yo'q, yo'q, 300 ming so'm, aka. 200 ming bor ekan. Yo'q, yo'q, qo'shing, qo'shing, qo'shing. 201 ming. Yo'q, qo'shing, qo'shing, aka. Oxiri 250 ming qilib beramiz. 215 ming bor ekan. Ha, baraka, 50 dona faqat. 50 dona yo'q. Noyabrda oxirigacha. Barakami? Bo'ldi. Noyabrda oxirigacha Lux Coupe Dubai 5 taligi 215 ming Bu ulguringlar. ikkinchi xil variantimiz bor, aka. Bularimiz 50 ming so'mdan. Bularimizni ham hidi 2-3 kun turib beradi. Общий komplektimizni narxi ko'rishingiz mumkin, 250 ming. 50 ming bor ekan. Yo'q, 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 200 ming qilib beramiz, aka, oxiri. Sedirayman. 100 ming bor ekan. Aka, lekin o'sha yerga uryapsiz-da. 140 ming. Qo'shing, ozgina qo'shing. Ozginasi qancha? 149 ming. Barakami? Baraka, 50 ta bu ham. 50 ta, bu ham noyabrda oxirigacha. Bo'ldi, faqat подписка bosib keladi bizga. Bo'ldi. Kelasizlar. Telefonliga uyaltirmanglar. Demak,